Heyo, barchangizga salom, sizlar bilan Kompotman, yangi videomga xush kelibsizlar. Mana Kevin bilan qishloqda survalli 3-qism. Salomlashib qo'y, Kevin. Hammaga salom bo'lsin, men Kevinman. Mana Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Qiziq video bo'ladi. Mana eshityapsizlar, videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar va mana bu qishloqda surval videosi. Ikkinchi bugun qismi. Java yo'q, mana sizlar bilan Kevin va Kompot. Ikkalamiz hozir surval qilamiz. Bo'lmasam videoni oxirigacha ko'ringlar. Qani bo'lmasam ketdik. Meni uyim bor mana bu yerda, mana. Mana o'tgan videodagi narsalarim. Mana bu kitobdan yasab olgandim. Ana unaqa narsa tashlab yasab, to'g'rirog'i mana bu kitobdan oddiy instrumentlarni kuchli qilib olgandim. Mana bu yerda kitob olib, mana shu kitobdan instrumentlarimni ko'ringlar. Eng zo'r surval video. Bumi Javani yo'q bu. Men nega shu? Molxonamiz ham bor bizni. Ey. Ha. Men nega shu? Sen bilmayman, mana mollar. Sen mana bu yerda biz sohil ko'rdik. O'zingga katta masalan. A sen ko'p paytdan beri yo'q eding-ku. Mana sohilimiz bizni. Bu yerda plyaj deydimi, nima deydi? Beach. Faqat beach. Shu inglizchasi beach. Qumdan bo'ladimi? Shuni bilaman men faqat. Bo'lgani shuni bilaman. Beach inglizchasi. Kim ingliz tilini biladi? Shu sohilmi endi? Sohil beach deyiladi. Mana shu joyda mazza qilib yotasan. Mana Kevin og'zi tushib yuribdi meni. Shu narvonga chiqolmayapti, ahmoqvachcha. Bitta narvonga bitta narvonga chiqolmay yuribdi bu ahmoq Kevin. Ha, sakra, mana chiqding, sakra. Sakra, o't. Ha, kallangga qo'yar, basseynga sakra. Ahmoqsan, ahmoq, Kevin ahmoq. Chiq shu yerdan, to'g'ri, rolni hech qayerga burmasdan. O, malades. Chiq. Hop. Ah, bo'ldi mana. Bo'pti, mayli do'stlar. Sizlar videoni oxirigacha ko'ringlar. Biz hozir Kevin uy top o'zingga. Kechqurun qayerda uxlaysan? To'g'ri. Kevin uy top. Uy top. O'zingga uy top. Bu kimning uyi? Seniki shu. Mana bir safardan beri yotgan narsalaring bor. O, biz bilan oxirgi payt qachon o'ynaganding? Bu shu paytdan beri narsalaring haligacha shu yerda. Men hozir shaxtaga tushib qaytaman, ana u instrumentlarni olaman-da va ha, mana temir topgandik biz mazza qilib va bundan branyalar yasab olgandik. Bu Kevin yo'q edi bu videoda. Battar bo'lsin, temir topolmadi. Ye. Mana hozir men. Sandiqqa ber. Sandiqing bor-ku. Bir sandiq bor. Temir topgani ketyapman. Qansan sen? Hozir aytaman, gapirmay tur. Ko'rdinglarmi qo'shiqni? Ovozga birdan o'ngacha baho berib ketinglar. Qo'pa. Hozir sen bola shoshmay tur. Mana bu yerda topgan narsamiz bor bizni. Nay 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 nay. Ovozimni ko'rdinglarmi? Opa, yana chiqolmadim shu yerdan, ha. Qanaqa parkurist bo'ldim men. Nay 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 nay. Temir topolmayapman do'stlar, nima qilamiz? O'tgan qismda hammasini qo'porib ketgandik. Bu Kevin degan yo'q edi. Do'stlar, biz ko'p temir topgandik. Mana bu Kevin esa bizda shuncha temir borligini bilmaydi. Bilmayman. Nay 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 nay. Bu yerdan qanaqa chiqsa bo'ladi? Aytib yuboringlar yo'lni. Ya, bilat, zayba qildi bular odamni. O'zim boraman. Bo'ldi, chiqding. Toshga. Na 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 na. Temir topmadim. Yomg'ir hali tinmadimi? Yo'q. Sen o'yinga kirsang shu yomg'ir yog'adi. Men uxlamadim qizim. Uy top. Hozir men nimadir men hozir urgandek bo'ldi. Nima edi u bular? Na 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 na. Kevin. Kevin, Kevin, Kevin. Qayerdan topding, Kevin? Daraxtga yetib bosma. Qishloqdagilarni chopma. O'lasan bola, qishloqdagilarni chopsang. Bir nima topish kerak, kuchayish kerak. Senga o'zim uy qurib beraymi? Chiroyligidan o'zimiz tarafdan, ha? Rahmat. Qog'oz senga. Endi yog'och, kirka, bolta, mana tosh. Hozir senga shaxtaga tushib, chotki narsalar topib uy qurib beraman hozir. Men nedaman? Sen qayerdaligingni men nedan bilay? Men bilaman. Bo'pti, bor, mayli, o'yiningni davom o'yna. Kum olib turaman bolam. Oyna uchun. Bo'pti, sen ol. Men senga Oyna uchun pastki qismini ko'rish uchun. Nima? Bilmayman, mana 6 ta ol. Senga mana 10 ta, bir staqu 10 bit 12 ta ana jup bo'lsin dedim. Oy, kech ham bo'lib qolibdi-ku. Chiqqunimcha kech bo'lib qolibdi. Voy, yomg'ir juda yog'yapti. Kevin qani bu yoqqa nimaga kelgandim? Ketgandi bu. Voh, Kevin janoblari. Maza qilib kayf qilib yotibdi bu Kevin janoblari. Turing a. Ya ha. Voy, oyog'im. Karavotni qo'y. Kallangga qo'yaversan. Yotdim men ham. Boshim chiqib qolibdi. Ya, karavotni to'g'rilab qo'y degandim men senga kecha kechqurun aytgandim. Men do'stlar, hammaga xayrli tong. Mana voy, bu yerda omad. Kallangga seni bola. Farqi juda katta omad dedim. Xo'p. Kevin. Urarman. Mana shu yerga qo'y. Mana shu ikkitasini qo'y mana bu yerga. Bo'ldi, bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Mana bu yerga ham bitta, ikkitasini qo'y, uchtasini qo'y. Qo'y, tezlar. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'yganiga senga hozir uy qurib beraman dedim-ku. Kattaroq uy bo'lsin. Katta bo'lmaydi, nimaga katta bo'lar ekan? Senga qishloqda orqasidan, molxona tarafdan kuraman. Bo'ladimi? Moldan oxiri tamom. Ha, albatta. Moldan nima farqing bor? Hozir yurishingga. Men bunday chiqqan qurtda bilan orqaga qurtda. Ha? Sen bilan bor ekan-ku, Muratni uyini. Muratga o'tkazibdimi? Javob o'tkazibdi. Ha? Javob o'tkazibdi. 3 1 2. Ya bu yerga. Ya bu yerga. Ya to'g'ri kelmay. Ya. Degan ekan qadim zamonda bu. Qoch, yo'qol hozir. Urib yuboraman, qoch, yo'qol. Yo'qol, men ishimga aralashma. Yo'qol dedim. Yo'qol deyapman ham. 2ta 4ta 5ta 2ta 4ta 5ta 2ta 3ta 2ta 3ta yo'qol deyapman. Yo'qol dedim, palakatsan sen. 2 3 mana. Mana shu yerdan eshik joyi ochaman. Hozir ozgina daraxt olib kelaman, bo'ladimi? Bo'ladi. Hozir shoshmay turda sen bola. Qancha daraxt ketarkan? 12ta yetarmikan? Bittani oldingmi? 10ta eyak tegilgan, lekin biz 10tani olib bitta ekanmiz. Ha ha ha. Maqolni ko'rdinglarmi? His qildinglarmi maqolni? Palakat, palakat. Shu yaqin orada kim yuribdi? Palakatligi uryapti-da. To'g'rimi, Kevin? Ha. Shu yaqin orada yuribmisan, ha dedi. Va! Ha deyapti. Mana aytdim-ku, yaqin orada shu Kevin bor. Mana yana shu palakatligi uryapti-da menga. Kevin, shu yaqin orada bormisan? Nimaga? Shu uy qurayotgan 2ta 4ta 5ta 7ta olib kelaman. Shu uy qurayotgan joyimda bormisan? Ha. Aytdimmi do'stlar, men bilaman. Bu axir haqiqiy palakatning palakati, palakatning palakatining palakatini palakatinchisi palakatchasi bu Ozodbek degan odam, lekin bu Kevin palakatning palakatlanchisi, palakatlarning palakatlari, palakatning palakatlanchisi, palakat. Tilim sebidan chiqib ketdi. Tilim sebidan chiqib ketdi, senga gapiraman. Palakatning palakatlanchisi, palakatning palakatlanchisi, palakatning palakatinchi, palakatinchi, palakatani palakati, palak. Xullas-da, короче, бля, zaybal qilding. Boshingga kechasing. Palakatning palakatlanchisi degan odam bu Kevin janoblari. Nomardlik bu orqasidan ko'rding. Javob. Jon orqasidan ko'rding. Sen o'zi molxonaga yaqin bo'lsin dedim. O'zi sening moldan nima farqing bor? Ayt menga, oyna tayyormi? Menda pech yo'q, menda qum bor. Menga ber shu qumni, kallangga qo'y, yag'in men uyimga kirib shu pishirib to'g'rilab tayyor. 25 ta olibdi, kallangga qo'y yag'im. Palakatning palakatlanchisi, palakatning palakatlanchisi degani shu bo'lsa kerak-da. Kallangga. To'xtab tur. Yana qayerlarni kuydirding sen palakatning palakatlanchisi? 6 ta bo'ladi degandim men senga. Senga sahroni qo'parib chiq deganim yo'q. Hozir uyingda mebellaringni tayyorlayman. Men uyimda emasmisan? Yo'q. Qayerdasan sen? Palakatning palakatlanchisi, palakatlarning palakatlanchisi ana turibdi. Degan ekan. Ko'mir ham topdik biz. Eng ko'p ko'mir o'zim men topdim. Java topolmagandi o'tgan videoda. Kim uyalmagan bo'lsa, birinchi va ikkinchi qismdan o'tib ko'ringlar, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Qocha palakatlarning palakatlanchisi. Wow, wow, wow degan ekan mana. Mollarga tegma palakatning palakatlanchisi. Men emas. Ha? Men emas shu. Ha, sen emasmi? Mollarga tegma. Yo'qol, yo'qol o'zi bu yerdan. Qishloqda joy yo'q ekan senga deb yuboraymi, uyingni qurib bo'lgach. O'zim qoladi, o'zimga qoladi bu uy, mazza yo'q. Kichkina. Kichkina bo'lsa ham ikkita uyim bo'ladi, zato palakatning palakatlanchisi. Oldindan qurishim kerak edi, javoni oldindan. Ha? Javoni oldindan qurishim kerak edi. Javoni oldida nima bor senga? Pishirib qo'ydimi? Voy, oyna bor ekan-ku, palakatning palakatlanchisi. Sen shu palakat ko'rdingmi? Aytdimmi senga palakatning palakatlanchisi? Eshik yo'qmikan? Yo'q, eshiklarni hammasini qo'shnichadan olib kel, bor, yo'qol. Ay. Xo'p. Yo'qol, bor, o'zim olib kelaman, bor. Sen hozir narsalaringni ham bir nimalar qilib olib kelasan hozir, sen bo'lmasam. Qasam. Menga aytasan? Tasha. Tasha. Qochdi degan ekan. Bolta bilan uraman, tasha. Uyingga shu hammasi. Eshik qo'yib ber. Qo'yib bermayman. Mana ikki sandiq qo'yib ber, bir ikki sandiq nima qilasan? Hali bir sandiq to'ldirur. Palakatning palakatlanchisi. Hozir senga nima bermoqchi edimmi? Ha. Oltita, oltita, yettita. Ha? Inventarda biraz bor. Inventaring nima qilaman men? Qoch yo'qol. Kimdan olding? Javani uydan qo'parib chiqdingmi? Yo'q. Qayerdan olding deyapman men sen. Kreativga. Kreativga qachon o'tishga vaqting bo'ldi menga ayt. Nimaga aytaman? Olana palakatning palakatlanchisi. Bo'pti, bu yoqqa chiq. Bu yoqqa chiq deyapman, chiq. Hozir. Molxonaning yonida mollarni isiga chidab yotasan. Mana do'stlar, ko'rayotganlaridek bugun videoda Kevinga ham uy qurib berdik. Bo'lmasam sizlar bilan shu yerda xayrlashaman. Barchalarga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana Kevin ham o'zi darrov chiqib ketadi bu videoni o'chirgandek. Bo'ldi, bo'lmasam video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bo'lmasam xayr.